Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli teletomoshabinlar, milliy kuylarimiz, ashula va qo'shiqlarimiz ixlosmandlari. Bu davra boshlaydi hofizlar baxsin. Didorlar ochganda kuy darvozasin. Hofizga ne kerak? Unga kifoya xalq mehri, e'zosi, ofarin tahsin. Albatta elning e'zoziga, tahsiniga sazovor bo'laman deya astoydil bel bog'lagan yosh ijodkorlarimizdan bir guruhini taklif etganmiz. Marhamat, ko'rsatuvimizning ishtirokchilari bilan tanishing. O'zbek milliy qo'shiqchiligini davrug'ini dunyoga doston qilmoqlikka astoydil ahd qilgan orzulari osmon yoshlarimiz Furqat Ashuraliyev hamda Elmurod Ahmedov. Furqatjon, Elmurodjon, bizni avvalgi ko'rsatuvlarimizni birda ishtirok etib, ko'pchilikning tahsiniga sazovor bo'lgandingiz. Sizni haqingizda ko'p iliq fikrlar bildirgan maktublar olganmiz. Ijodingizda qanday yangiliklar, o'zgarishlar bo'ldi? Shular haqida bilmoqchi edik. Biz do'stim bilan ancha ijod qildik. Shu izlanishlar olib bordik. Shu orada shu yangi albom chiqardik. Shu ustozlarga, ustozlarni eslatib, ustozlarni eslab Bog'ro degan yangi albomimizni chiqardik. Shu do'stim bilan izlanish qilib, ustozlarning maslahatini, o'yitlari bilan shu izlanishlar olib boryapmiz hozir. Avvalgi ko'rsatuv paytida talaba edinglar. Hozir esa ishchisizlar, shundaymi? Hozirda Yunus Rajabiy nomidagi maqomchilar ansamblida faoliyat yurityapmiz. Salomat bo'ling. Biz bundan keyin ham ijodingiz gullab-yashnashini tilakdoshimiz. Sababi sizlar ustozlardan meros bo'lib kelayotgan, anana bo'lib kelayotgan jo'ravozlikda ijod qilasizlar, shundaymi? Shunday. Hozir ham demak jo'ravozlikda ijro etib berasizlar. Qanday yashlayib berasizlar? O'zbekiston xalq hofizi ustozimiz Orifxon Xotamov yaratgan, xalqni manzur qilgan bu oqshom ashulasini ijro etib beramiz. Bajondil tinglaymiz. Marhamat. Kerim tutar yana.
Teşekkür. Salamat bo'linglar. Furqatjon, haqiqatan ham avvalgi ko'rsatuvimizga qaraganda bu gal ancha o'zgarish bor. Ijro yo'llarida ham. Umuman hofizlik, xonandalik san'atining sirlarini ancha o'zlashtirganingizlar bilinib turibdi. O'sha paytda sizga bir savol bergandim. Ustozoda bo'lish mas'uliyati boshqacha deb. Hozir his qilyapsizmi shuni? Albatta. Endi bizi hayotda maqsadimiz ham shu o'rtog'im bilan bizi aytgan ashulalarimizda shu ovozimizda shu o'tgan ustozlarda shu hammani qalbida yuragida joy olgan ustozlarda ovozlari sezilib tursa shu biz ovozimizni eshitganda shu muxlislar shu insonlarni eslatsa shu bizi katta baxtimiz yutuvimiz. Salomat bo'ling. Oilangizda yana boshqa san'atkorlar ham bormi? Oiladan faqat o'zim endi shinamanda otam juda qattiq shinamanda ozgina bo'lsa ham shu ota-onamiz xursand bo'lgandir degan umiddamiz. Demak, bobongizning orzu umidlari siz bilan ushalsa kerak, shundaymi? Xudo xolasa. Elmirojon, sizda-chi, san'atkorlar bormi yana? Bizi oilamizda san'atkor yo'q. Shu do'stim ta'kidlab o'tganidek, biz ham oilada dadam, oila a'zolarimiz hammasi san'atga shinamanda. Biz ham nafas bo'lishimizdan maqsadimiz shu aytib o'tdi ustozlarimizni eslatib shularni yo'lini mukammal o'rganib shular aytib o'tib ketgan ashulalarni qo'limizdan kelganicha buzmasdan ijro qilishga mana do'stim bilan bel bog'ladik. Xudo xolasa xalqimizga buni chiroyli yetkazib beramiz degan umiddaman. Mana hozir Elmirojon ta'kidlab o'tgandek buzmasdan o'rganib kelajak avlodga, o'zingizdan yosh bo'ladigan avlodga yetkazib berish. Sizlar qanchalik mukammal ijro qilishni o'rgansanglar, demak sizlardan keyin keladigan avlod ham ana shu mukammal ijroga talpinadi. Salomat bo'linglar, hozir qanday ashulayt berasizlar? Hozir do'stim bilan shu buzurg maqomidan Nasrulloyi ashulasini aytib beramiz. Bajondil tinglaymiz. Marhamat. Sanandım ki
Thank you.
Aferin. Barcha tahsinlarga sazovor, ayniqsa mana shunday murakkab asarga qo'l o'rganinglar. Bu ashulani har qanday hofizman degan, xonandaman degan kishi ham aytavermaydi. Har kim ham jazm qilavermaydi. Lekin bilamanki, sizga Furqatjon ayniqsa bu ashula juda qadrli. Ustoz san'atkor Ochilxon Otaxonov o'sha mashhur maqomchilar ansambli ijro etgan Nasrulloyi ashulasida yakkaxon holatda juda ham chiroyli ijro qilganlar va ustoz san'atkor boshchiligidagi butun maqomchilar ansambli ijro etgan bu ashula xalqimizni qalbiga abadiy muhrlanib qolgan desam xato qilmagan bo'laman. Va ana shunday xalqni qalbiga muhrlangan, mashhur bo'lib qolgan ashulani sizlar qayta ijro qilishinglar, ana shunga jazm qilishinglar bu katta jasorat deb bilaman. Ana shunday jasoratingizga ko'z tegmasin. Bundan-da murakkab asarlarga qo'l urib, yana yaxshi-yaxshi ashulalarni ijro qilib, elga manzur qilishlarda biz tilakdoshmiz. Mana shu sozandalarimiz ko'rib ko'zimiz quvonyapti. Hammasi yosh navqiron yigitlar. Ijodingizlar kamol topsin, bundan-da rivoj topsin, elni tahsiniga hamisha sazovor bo'lib yuringlar. Omad sizlarga. Endi qanday ashulalar yoki qo'shiq aytib berasizlar? Xalq kuyi bilan chorzab ashulasini aytib beraman. Bajondan tinglaymiz. Marhamat. Thank you.
شاهو گدا یق کرم سین شاهو گدا یق کرم یا الله قاشیت گیز مگل قلم کوب یشین Salamat bo'linglar. Ilmorajon, Furqatjon. Mana hozir sizlar juda ham ko'plab zabardast ustozlar ijod qilgan. Juda ham ko'p elga mashhur san'atkorlar ishlagan mashhur maqom ansamblida ishlayapsizlar. Buni o'zgacha mas'uliyati bo'lsa kerak. Shundaymi? Albatta. Bu bizi shu xopizlik Hopizlik qilaman deb shu ashullarga mehr qo'yganimizdan beri bu ikkalamiz ham orzumiz shu ansamblda shu O'zbekistonda bitta bo'lgan Yunus Rajabiy nomidagi maqomchilar ansambli. Bu ansamblda O'zbekiston eng zabardast hofizlari, sozandalari ishlagan. Shu bobomiz Ochilxon Otaxonov, ustozlar Orifxon Xatamov, Orif Almasov, Fattohxon Mamadaliyev va hokazo katta Hopiz ustozlar ijod qilib shu ansamblda ishlashgan. Bu ansamblda biz o'zimizga katta mas'uliyat his qilib ishlab kelyapmiz. Bu ustozlarimiz Abduhoshim Ismoilov, O'zbekiston xalq artisti ustozimiz katta yordam beryapti. Salomat bo'ling. Hozir qanday ashulla aytib berasizlar? O'zbekiston xalq hofizi Jo'rahon Sultonov bastalagan gulzorim qani katta ashulasini ijro etib bermoqchimiz. Bajondil tinglaymiz. Endi nazarimda dutor tamburlarni qo'yib, qo'lga likopchani olib, katta ashulani o'z holicha aytib berasizlar, shundaymi? Marhamat. Çeman Gülüz
ömrünüzge salamat bo'linglar. Albatta bu katta ashulaning ijrosi o'ziga xos ijrochidan mahorat talab qiladi. Siz yana ustozlardan o'rganib, hali yoshsiz. Uni ijro yo'llarini yana ham mukammallashtirishingizda biz tilakdoshmiz. Rahmat. Hozir yigitlarimiz yana qo'llariga sozlarni olsalarda yosh ijodkorlarimiz ijrosida ustoz san'atkor O'zbekiston xalq hofizi Jo'raxon Sultonov ijro etgan ashullardan biri Naylayin ashullasini tinglasak. Marhamat. Ko'p zamondur bir pariga Teşekkür.
Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Mana bugun ijroingizni tinglab, nafaqat biz, balki teletomoshabinlarimiz ham shunday fikrga kelgan bo'lsalar kerak. Daryo bir sohillik bo'lmaydi. Bir daryoni albatta ikki sohili bo'ladi. Siz jo'ravozlikda bir daryoning ikki sohiliga aylanibsiz. Mana shu ikki sohilga ko'z tegmasin. Rahmat. 2010 yil muhtaram yurtboshimiz tashabbusi bilan Barkamol avlod yili deb e'lon qilindi. Ana shu yilda ijodingiz yana ham kamol topsin. Mamlakatimizda barkamol avlodlar ulg'ayaversin, o'sayaversin, biz undan xursand bo'laveraylik. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Biz bugungi ijodkorlarimizga ijodiy kamolat tilar ekanmiz. Quyidagi satrlar ularning qalbidan joy olishini chin dildan istagan bo'lardik. Xalqim, buyur menga yumushlaringni. Amring ado etay toki jonim bor. Boshimga olayin tashvishlaringni, qadoq qo'llaringni o'payin takror. Sharafli qarzim bor, uzmog'im kerak, senga fido bo'lsin umrim, hayotim. Seni deb yonadi bu yonar yurak, senga qo'shiqlarim bor u bisotim. Shuning bilan bugungi taranum ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling do'stlar.